У Артеги хитчиком карамида, пошли лю. Чрали мы зма? Баги тамаша кубатор псы, это бизма? Раз, два, три. Манеки были дако? Манеки не были сле. Ма очах китап ман. Айба бар. Ма біз білмейміз бұл гэфтады. Бұл бұл гэрэн тарамин сэл ау. Секретом му очып койды зоз, бұл тайна еді, тайна. Мана ешба гэрэн кэм ба мана. Ана, фонограмманы ёхын лэхана. Муслам Шарман кэн ё. Кутубалин Мубарак Абдуллаева. Қана, кейіп, бүкілің, бір үйкеді, бүйгірің. Кесіп тәшейміз. Хоп. Болды, ұяғыды тұрып ұтқыза. Белім бұрысып берді. Мұбарай бізді бақ қыл дейлі. Қүш-қүш қатты. Машинге отырып тұрсам. Олы жолы. Әні, жинді-жинді гәпләрімізді қоймайлы. Йо, бізді көзі үші гәп кереді. Намады бақ жүйдес. Менің үртім телеканалды Happy Time көрсету ояна башланды. Хамаге салам, біз эфирдамыз ва кәйфиеттіңіз 100% ала дәрежеді бөлішіге шыққа йоқ. Бұны испатләш үшін бізді ярым саат бар дейірлі. Мехбаларымыз сіз сөреген афандерің қызлары. Қарсейлі бөліш керейді. Монтажды қой орамыз қарсейлі. Құшкеп сілі. Рахмар. Нигина, Мубарак, Нигора. Кәйфиетлі, яқшы? Har doim shunaqa o'zi. Bu yangi yil atmosferasini ko'rib, bundan ham zo'r bo'ldi. Ayniqsa atlas ko'ylaklarda. Qishdagi yangi yil. Archaga o'xshab. Archaga o'xshab. Kofe berishmoqchi edi. Iskustinni xon taxtamizni qo'yib qo'ydik. Boshqa tomoshangiz? Yo'q, keturadi bizda shunaqa, ha. Gapiraversa. Dam olmoqchi edim deydi. Dam ol. Endi boshladi-ku. Lekin men o'sha qayoq olib. O'qitilmaganmi? Yo, hali ulgurmadik. O'qimaysizmi? Men o'zim kelmasdim. Gilam manaqasi zo'rda, mana bunaqa tomoni bor ekan. Buni tiqib qo'ysangiz turaveradi. Biz bop aka, ko'zlar kimdamlari? Ha, kofe mashina. Gilam qilmoqchi edik. Yo, ketyapti zaps. Bolajonlar. Qanaqa qofe? Hali jinni gaplarimizni qo'ymanglar. Yo, bizga o'zi shu gap kerak-sama. Sizlarning Instagramingizni qidirganimizda. Yaxshi ekan rostdan. Kofe, kofe yaxshi. Mayka o'qitilmagan ekan. Aynan, seni yo'qtirmagan. Xudoga shukr. Sizda anaqa edi, teraflyu, tomog'ingiz og'rotmagan. Instagramdan sizlarni akkauntinglarni qidirganimizda to'g'risi bir 320 tacha profil chiqdi. Yo'q-ku. Nimaga unaqa soxtalar ko'payib ketgan, originalni topish qiyin. Ya'ni o'zingizlar akkauntingiz bor, jamoaniki yo'q. Bitta bor, o'sha ham reklama profilimiz. Mash profili. Mash profili. Shu profil. Murojaat uchun. Ammo o'rtami, o'rtami, o'rtami mash degan. Reklama uchunmi bu? Кесіп тәшейміз. Хоп. Портфолио. А, а, а. YouTube каналымыздан бар енді. Қанша күзетуші бар? Мана машин. Қазір 40 минутте болды. Бойы кеваканымызда қарағанымды. 40 минутте болды. Кече 10 минутте еді. 3-4 минутте. Аз мұддатта YouTube ям. Қанша вақыт болды? Қалы бір ой болды. Қалы бір ой болмады. Мәне өргеттелі қанақ болды. Афандының қызы болшып келді. Немеге афандының қызы? Афандының өзі қаны? Афанды өліп кеткен. Бұқарады. Хайкәлләрі Бұқарады тұрып. Бұқар келдік көп ой ел. Тақылады афандының қызлары. Майда, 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 лабыда қаным шмайда. Майда, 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 лабыда қаным шмайда. Майда, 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 рапсидан ұшмайда. Майда, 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 бола кесе ұшмайда. Майда, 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 лабыда. Nimaga fek profil ko'p deganingiz sababi, chunki videoroliklarimizni mashhur qilgani sababi odamlarni o'zi hayotda uchraydigan voqealar bo'lgani uchun, odamlarga yoqqani uchun hamma o'zini profiliga mana virusli tarqalib ketdi. Ba'zi birlarda, masalan, bizani profilimizda prosmotr yaxshi bo'lmasa ham, lekin boshqa fek profilga qo'ygan videoni prosmotrlari juda ham zo'r. YouTube kanalda ham xuddi shunaqa bo'ldi. 1 million, 2 milliongacha ham chiqdi. Bu narsadan xursand bo'ldik, chunki voy, mayli bizaga yoqotdi bu ish, lekin bilsak, buni orqasida bizani orqamizdan ko'p reklamalar YouTube'da aylanayotgan ekan. Keyin o'zimiz ochdik. Reklama ham mayli, ana endi hammaga masalan, Xudo o'zi rizq nasibasini beradi. Mayli, sababchi bo'lgan bo'lsak, bu yaxshi narsa, lekin qimor reklamasini ko'rdik. Bu narsani bizga ko'pchilik yozdi. Sizlar nomingizdan foydalanishgan. Foydalanib, har xil qimor o'yinlarini reklamasidan daromad topishgan. O'shanga to'g'risini aytsak, ana asosiy qilib o'zimiznikini qilib qo'ymasak bo'lmaydi dedik. Endi qimor yomon narsa-da.
Demak, ayol qo'ymaydi deb naqa narsa. Demak, mana shunaqangi negativ profillarni hisobga olmaganda feyklarga qarshi emassizlar. Yo'q. Feyklardan xursand bo'ladigan birinchi mehmonlarimizni qarshi chalib qo'yish kerak. Chunki hamma o'zini fake akkauntlarga qarshi kurashsa, sizlar qaytaga qo'llab-quvvatlab videolarni berib tursangiz kerak. Chunki nimaga negativ kam, shuning uchun. Nimaga videolaringizda ovozlarni o'zgartirgan formatdan foydalanasizlar? Biroz ingichkalashtirgan pitch deydi-mi? Inglizchasiga pitch. Pitching qilingan, tezlashtirilgan. Chunki hozirgi kunda odamlar nima deydi, temp past narsani ko'rgisi kelmayapti. Ya'ni Chrome bizda ko'payib ketadi-da, shuna hammasini 1 daqiqaga sig'dirishga harakat qilasiz. Sig'dirishga harakat qilamiz. Chunki hozir orqasini yo o'rtasidan kulminatsiyadan olib qo'ysak, o'sha logika bo'lmaydi. 10 daqiqalik video chiqib qolsa nima qilasizlar? Uni ham 1 minutga sig'dira olasizlar? O'zi har doim 10 daqiqa. Yapti odamlar. 10 daqiqa syomka qilamiz, lekin 1 minut chiqaramiz. Serial chiqdi dedingiz. Endi yangi yildan keyin, xudo xolisi, tayyor ssenariyimiz ham bor. Rol ijro etish kerak faqat. Rol ijro etish kerak. Lokatsiya topish kerak, ko'p narsa qilish kerak. Ishlash kerak. Ishlash kerak. Nima bilan shug'ullanasizlar? Mana Vine mayli o'z yo'liga, videolar olish o'z yo'liga. Yana bundan tashqari kun davomida nima bilan mashg'ul? Har birta qizimizani, o'zimizani anaqa ishimiz bor, mana teatr yo'nalishim bor. Nigora bizda boshlovchi hamda jurnalist, tekst yozadi, Muborak o'qiydi jurnalistikada. Muborak kira qolsa. Ana ochilmagan qaror ochiladi. Bundan tashqari qaynana deb aytsa. Bundan tashqari uy ishlari bor, montaj ishlari bor, planlar. Biz bank. Depressiya bor, bo'ladi. Qo'yindi. Ha. Hurmat qilish kerak. Kuzga qolmadi, bo'ldi. Qish bo'ldi, yangi yil keldi. Mali kuzda qish keldi. Bahalo kuzda qolib ketdi. Monitor yoqaringlar. Coffee break. Yo'qmaydi bunaqa qisi. Ana. Juda unchalik innovatsiya emas hali. Bu chapa bo'lib qopti. Rostda qanaqasiga o'girilish kerak edi. Charchamadingan bo'ldi. Men charchadim lekin. Men ham joylash olaveraman. Fizaratga qolsanglar ham bo'ladi. Qana, kuyov, ko'kiling. Ikkita yuring. Boshlaymiz. Men yaxshi o'tiribman. Ko'rsatuvimizni boshida biz sovg'alarni bir qismini berib qo'yamiz, kayfiyatingiz yaxshi ko'tarilib turishi uchun. Juda yaxshi. A, bermaylikmi? Yo'q, beraveraveray, olib kelay, olib kelay, nima? Ikkalasi uyimga gul kerak edi. Gul, dekorativ gullardan. Haqiqiy gul. Haqiqiy gul. Qaqras yaqinda maniki to'lib qoluvdi. Premium gitsan sizlarga sovg'a, bu ham yaxshi kerak, ochib ko'rsangiz. Hozir ochamiz. Och. Ishasi uchib chiqmaydi hozir. Ha, ebi och, ha, ebi. Mercedes kaltadir balki. Ha, ancha unchalik emas. U boshqa ko'rsatuv dedi. Не грусти, как раз керак еді. Депрессияға қарсы күреш кітап, o'kinma kitobini ruscha. Керек еді. Kitob elektron variantini azgina o'qigandim. Endi baba kitobni o'qigan boshqacha. Ha, lekin juda ham zo'r kitob edi. Zo'r rahmat kitobingiz eng zo'r sovg'a. Bu konfet emasmi bu? Yo'q. Yeb ko'rdim. Yo'q, masak. Davom etamiz. Buxoroga bordik dedinglar bu yil. Umuman olganda viloyatlardan chaqirib turishadimi? Taklif etib. To'ylaga emas. To'ylaga ham chaqirishadi. To'ylaga ham chaqirishadi. Kelinglar, kayfiyatimiz ko'tarib ketinglar deb. Zo'r. Mehmon bo'lib ketasizlardan. Shundoq ham chaqirishadi. Hali bormadik. Yo, endi baribir masalan, bu tadbirga yo to'y masalan, marosimga borganingizdan keyin prosta kelib o'tirib ketmaysizmi? Mehmonmasmiz. Sovg'a bilan borish kerak, qurib qolib. Ha, nimadir ko'rsatishingiz kerak. Bizda masalan, sahna ko'rinishi o'zimiz yozgan bir ikkita qo'shiqlar bor, lekin men kelganim uchun menga pul to'laylar yoki kelganim uchun xursand bo'linglar deyish bu noto'g'ri-da. To'g'ri. Shunga biz hali bitta ham taklif qabul qilganimiz yo'q. Biz eshitamiz, bizning hamkasblarimiz bor. Bu joylarga kelib, prosta o'tirib pul olib ketishar ekan. Shunaqa ham bor ekan. Ovqatlanib. Shunchaki shu inson bilan ko'rishgani uchun. Ko'rishgani uchun o'shani pul olib ketishar ekan. Bu g'alatiroy endi odam baribir insof bo'lishi kerak-da. To'g'ri, bizdan juda ham kuchli. Kayfiyatni ko'tarib ketish kerak, hech bo'lmasa. Tabrik bilan. Masalan, bizning kayfiyatimizni nima bilan ko'tarasiz? Kuzatuvchilarimiz. Ha, hali ko'tarilmadi. Kuzatuvchilarimiz. Voy, va'da berib qo'ydik. Qanaqa qo'shiq aytgansizlar? Eshitmaganmisiz? Yo'q, mana eshitmagan ekanman. Mana fonogrammani yoqingni qara. Eski qo'ydim aytsizlar. Muslim sharmankangiz. Qani Muslim, bu zot qani kelmadimi? Eshitilmayaptimi? Voy, nimaga tomosha qilib o'tiribsiz? Aytmaysizmi, hozir eshitilmayapti. Hozir aytdi, gapirib ko'ring. Bar. Qo'rqib ketmaysizmi? Nasi fon jim o'tiradi. Xo'p, davom etamiz. Teatrda ishlaysiz, qo'shiq kuyladigan vaziyatlar ko'p bo'lib turadi. Bugun qanaqa spektaklmi, nima bor? Yo, repetitsiyami bu? Polyoti mashraba degan. Anaqada pyesada rol ijro etyapman. Sizga teatrda ishlaysizmi?
Biz bilmaymiz bu gaplarni. Sizlar bir-biringizni tanimaysizlarmi? Sekretimni ochib qo'ydingiz, bu tayna edi, tayna. Bildingizmi? Bilib qolasan. Sizni oldindan beri taniyman. Adashmasam, MyFive telekanaliga ham bo'ldi. Bo'pti. Sizni bilasizmi? Men sizni birinchi marta ko'rib turibman. Sizni ham ko'rganman. Haqiqatni ayting. Siz ham yangi serialda o'ynayapsizmi MyFive? Ha, ha. Ko'rsam, ana, mana xona turib turasizlar osilib. Biz bilmaymiz. Ana, ko'rdinglar mana. Haqiqatga tik qarab ko'rsatuvchi tok shouimizda ochiqchasiga gaplashamiz tok shousida. Ochiqcha gaplashamiz. Siz aybingiz qoldi nimadir ochilmagan. Bugun kim ish? Mani aybim yo'q. Sen nima? Bizda yashirib o'tiribsan. Manikini bilasizlar. Aybim bor. Ochiq kishiman. Aybim bor. Yaxshilik aybi deyman. E dilam bazam bobo, e jonam bazam bobo, e bi dilam bazam bobo, e bi jonam bazam bobo, e lazon lazon bobo, e jumon jumon bobo, e bi lazon lazon bobo, e jumon jumon bobo, e dilam bazam bobo, e jonam bazam bobo, e dilam bazam bobo, e jonam bazam bobo, lazon lazon bobo, jumon jumon bobo, lazon lazon bobo. Guruhda hammani o'zini roli bor. Siz qaynona obrazidasiz, Sara Olsen obrazida. U odam sponsorlik qilibdi, bu odam sponsorlik qilayotgan ekan degan gaplarni ko'p eshitamiz deb o'zimiz qaraydi. Yo'q, shunaqa bo'lib ketdik bo'lingiz ba'zi. To'g'risi, hech kim pul tikmaydi. Hech kim pul tikmaydi. O'zimiz shu telefonga olinadi. Hamma narsa shu. O'zingiz olasizmi? O'zimiz yordam beradim. Yo'q, o'zimiz shu bir-birimizni olamiz. Mana bizda montaj. Mana montaj qiladi. Ideyalarni birga o'ylaymiz, ssenariyni birga qilamiz. Hech kim bizga ana tutkilarimiz bor. Ha. 1 minutli rolikni olish uchun 2 soat gaplashamiz. 2 soat gaplashamiz, maslahatlashamiz. 1 daqiqalik videoni olish uchun qancha vaqt ketadi taxminan? Bitta dubl aktyorlarimiz. Murojaat uchun telefon olasiz. O'zi bilasizmi, eng tez ishlaydigan mana shu Vine chiqaradiganda ichida biz ekanmiz. Reklamaga borganimizda buni bildik. Yaqinda bitta dietolog oldilarga borganimizda bo'ldimi dedilar-da. Ha? A, ketmasizlarmi uchun? Ha? Obo'ldinglarmi? Ha? Shunaqa ham tez ishlaydimi? Ha? Rejali bo'lgani uchun hammasi tez ketadi. Ha, odamlarga hozir o'zimiz ham endi odammiz-ku bitta ham. Biz ham odammiz. Hayotda bor narsa yoqadi-da. Masalan, hozir ko'rsatuvingizda ham maksimal istesini narsa ko'rsatishga harakat qilasiz. Shu qanaqa bo'lsa, shu narsani olib chiqaman deyasiz. Boricha, tabiiy. Chunki o'tirib, assalomu alaykum, mana bugun bu yerga yig'ilishimizdan maqsadimiz afandining qizlari studiyamiz mehmoni deb boshlasangiz, qolib yo'q xullas. Ha, tashakkur taklifingiz uchun. Lekin odamlarga shu tabiiy narsa yoqadi, chunki hech kim hayotda unaqa emas deb tan olinglar. Mundoq qilasizda. Xo'p, improvizatsiya jamoa ichida kimda kuchli deb hisoblaysizlar? Hammamiz. Keyingi shart orqali bilib olamiz. Bizda bitta kichkina shart bor. Bu improvizatsiya sharti, shunchaki qog'oz tanlaganingizdan keyin menimcha bilganingiz yaxshiroq, bitta bitdan deysizlar. Nimaga 4 ta biz 3 kishi ko'pmiz? Sizlar ham, siz ham, siz ham bajarasiz. Bizda shunaqa-da. Nima bu endi? Nima? Nima qilish kerak? Ashlayib berish kerakmi? Nima izdivatsiya bu endi? Qor, sumalak, ko'zoynak, soqol, telefon, qor qiz. Mana shularni birlashtirgan holda bizga gap tuzib berishingiz kerak bo'ladi. Kulgili bo'lsa undan ham yaxshi improvizatsiya qilib. Ebe, unaqa qilmaydi. Har bittasini bir-biriga moslashtirib. Qarasam, yo'q, yoki o'zimiz qo'shib yuboradi. Xohlagancha aralashtirib. Buni bir ertak qilishimiz kerak. Gap ichida foydalanib ketasiz. Men o'zbek tilini bilmayman. Bo'ladi, ruscha. Ha, varrak. Ruscha bilmayman aziz. Va вообще gapirishni bilmayman. Gapirishni bilmayman. Ya go'xla. Kim boshlaydi? Siz boshlab kelsangiz, qara. Voy. Siz tayyor deb o'tiribsiz-da, bo'ldi. Ha, bo'ldi. Xuddi ana imtihonga tayyorlanib bilet tushadi. Bo'pti. Negenaga choy qo'yib var desam. Yo, to'xtang, to'xtang, birinchi o'qing, qaysi so'zlar chiqqan? Choy qo'y, daraxt, kamin, olov, olivye, oyna, qahva. Qo'y ham bor ichida. Qo'y nima aloqasi bor? Qo'y. Kim yozgan? Mamma. Ketdi. Neginaga choy qo'yib yubordisam, qo'ylarga qarashim kerak edi. Qo'yning faqat nigina bo'ladi, bor. Mana eshitdingizmi, qo'y sizga bog'lab ketdi. Daraxt ustida muborak o'tirgan ekan.
Ман, гилам ұстыда отырам ерман. Нима қыласан десем, карминге отын қылмақшы едім деді. Унге алау керек десем. Айал кинадыр келді етті епті. Чықайдым кейт, ама зукрежесі болды. Мұнда яқтырам. Каминге алау яқш керек десем, Әлбейе бөгенімден кейін алауы қал қылыман деді. Қамадымыз сөзі? Йо, бар, тоқтап тұрыйлы деме, онда шашкен қыз ерге ялчымас. Мәңге тейшілмес мұнасы. Ойдаге қарап тұрудым, қақва ішкім кеп қалды. Неге де келді де? Кейін машины, яны башқаттан башылысы болады. Ойдаге қарап тұрудым, қақва ішкім кеп қалды. Шүнге негинаны чақырып, чай дамлап келген дедім. Негина чай қойлыға қарашым келді. Қойлыға, бумеранг, кетті ауа. Көрдейді ма қанақа? Креативіна. Ашыпты сізді, қай ор бұсы кері, сценарий, кейінгі вайынге. Варлак, көйлек, қор, пчақ, мусиқа, лала, арчар, дафтар. Охо, ма ойын сезуан, ма нема болу шығы бөлі. Пчақты сұқылым алдықтарыз келді. Лала, қор яғгенде, яңгі көйлегіні кейіп, көчеге чықты, мусиқа ешті. Кейін сықылып, отыргенде, пчаққа алып, өзін олдырмақшы болды. Ой, ой, бұл хепі тәрім. Пчаққа алып, өзін олдырмақшы болды. Кейін есіге түшіп кетті, яныды дафтары барыды. Дафтарыны алып, дартларыны язды, арзуларыны язды. Кейін дафтарыны, арчаны тәгіге көміп қойды. Кейін кейін кеп олемендіп. Ұжыс кейін ой оқиын ой. Кейін арзус есіге түшіп кетті, бақар келішіні күтәді. Ва варрак үшірәді. Ну, варрак. Депрессиядегі қықпай болды. Ана, негрус тежірі фантастика кинолар көп көремін, шүрін үшін бұны фантастика жанрда қылдым. Яңғы сценарий. Яңғы сценарий. Мұбарак кетсеңіз. Сізге әліз? Я, сіз барыз қалы. Менікі жүді ғалат екен. Интернет, сабзы, мәкітап соғы, мұшек базлик, майфайф, афанды, келін салам. Ebi, keling, almashaylik, almashaylik, yashaylik. Bormi, idea keldi mi? Bitta da. Xudo biladi endi keladi. Menda nima? Voy, bu nima bu? Hay, mana 21-asr internet asri bo'lib ketdi ana. Bayonmi bu, inshomi? Maktabda yozardik-ku. 21-asr internet asri. Ha, gap kelganda, gapirib qo'yay, bevay, nima qilmayman unaqa. Maktablarda ham mushakbozliklar ko'payib ketdi-da. Keyin afandi bobomiz buni paydo bo'lib qolibdilar, sabzi bilan, mana. Mandeyda bachachalarga keringlar, mana sizlarga sovg'a olib keldim. Televizoring bormi? Yo'q, interneting bor-ku, Wi-Fi bo'lsin, Wi-Fi'da kelin salon bo'ladi, bo'ldi, tamom. Bo'ldi. Qani yordam beraverasiz endi. Mayli, xo'p. Improvizatsiya bo'yicha. Xo'p, shippak, ko'zoynak, avtomobil, soqol, qor, telefon, sumalak, qor qiz. Sumalakni nima aloqasi bor yangi yilga? Hayding. Jalol shippaging qani? Ha, dialog ketdi. Qani ko'ramiz. Xo'p. Jalol shippaging qani? Shippagim yo'q, ko'zoynagim bor. Mashinaga tashab keldingmi avtomobilga? Yo'q, bu mashina emas, bu soqol oladigan mashina. Ular qor yoqqanda xayolim ketib qopti. Telefon bilan ko'proq chalg'isiz, xayolingiz ketadi. Jalol, shu desang sumalagim kelyapti. Qor qizdan so'rang. Oxiri qor qizdan. Mana yaxshi ekan. Yorib to'zgartirar ekan keyingilarda. Yangi shart o'ylab topildi. Qarshi chiqdi. Shaxsan o'zim yangi yaqin. Yo'q, hozir emas, bekitib turing. Chalishyapti. Oxirida beramiz. Ana korporatsiya podushka manga. Oy, tamam, qayerga qarayapsiz deyman. Hammasi bizaga ham. Podarkalarni hammasini anaqa kameraning orqasiga qo'yib chiqinglar, bitta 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 hamma kameraga qarab o'tiradi. Vaqtliroq aytganingizda vaqtim yo'q demasdik. Vaqt topib kelardik. Edvislar ustovg'adan boshlamaysizlar. Hali ham agar kechqurunga ulgurganingizda mashina berishimiz kerak edi. Kechqurun keladi-da, u hozir endi iloji yo'q, vaqtimiz. Bizda qolamiz. Spektakllaringiz bor. Yo'q. Kechirim so'rayman desam. Xo'p, nima deyotdim o'zi? Alam, yangi qo'shiqlar. Ha, qo'shiq. Last Christmas again. Hamish qo'shiq edi. Sizlarni eshitdingiz.
Nima demoqchingiz? Chota man chiqdi. Yo'q, padargani vera politsiya. Ya to'xtang, hazirlashdim. Yangi yil yaqin-da hozir. Yangi yil yaqin. Yangi yilga yaqin Alifbey bayram bo'lardi. O'shanda maktabda bizani ustozlarimiz juda pishiqli qilib, ham Alifbey bayram bilan yangi yilni bitta o'tkazib olardilar. Xarajatgan bo'lsiz. Na bo'ldi, Nigora, bizga aslo qaramaysiz. Yangi yil qo'shig'i shu. Raqsga tushardik. Oxirini archa archa jon archa tugatardik. Qayerga ketmasan? Oyog'im tovurda tushib qoldi. Berim rustib berdi. Ayda. Bizda muborakimizni nima qildinglar? Yur bir pas yur. Ay, chiqish qatdi. Ой, тоқтап тұр екен қазір. Машинге отырып тұрсам. Вай-вай-вай-вай, болды. Енді рақысқа түшеміз. Думихон. Аз кейін. Төртінші шарт өтіп кетіп қалдыңыз. Бізде байрам қошығы. Намет бері орылды, құлдас. Кетті. Mayli, so'nggi shart sizlarni qiynamaymiz. Xo'p, uchalilarga ham bir vaqtni o'zida beriladi bu shart. Ya'ni men rasm ko'rsataman, smayliklardan kinolarni topishingiz kerak bo'ladi. Qani? Yangi yil arafasida ko'radigan kinolarimiz. Xo'p, birinchisi. Один дома. Один дома. Top bu kino. Esa ko'ringlar, bu qiyin. Nima? Ma'lumli? Один дома 2. Не-не-не. Сюжетini eslasangiz ham mayli, chunki bu juda qiyin. Перчатка сатып алышады и битта қолына битта бала, и ikkinchisini Сандра Балок адашмасам. Номы есімде жоқ. Давам-давам. Сізде қазір ана қабатты интуиция кетті. Интуиция кетмепті? Не, оша фильм, просто названиесі есімде жоқ. Интуиция. Мында ішлемейді интуиция. Я, ти фильм на интуиция. Кинонда мау интуиция. Манда логика ішлемейді. Гапио лекен. Зор кино. Ой, бізге ям жүдей мадды. Қалай мұнда қылейді? Мәні қоп қош. Маска. Yo'q, yaqin keldingiz. Jim Carrey o'ynaydi. Ha, yaqin keldingiz. Yashil Grinch. 700 kilo qoyil Grinch. Grinch mana yashil odam turibdi-yu, inoplanetyan. Grinch, ana yangi yil o'g'irlab ketadigan. Bu kinolar hammasini. Masha Medved. Snezhnaya Korolyova. Snezhnaya Korolyova. Alyonushka. Yo'q, yangi yil bilan bog'liq. Ana Masmo. O'sha. Uyqudagi o'zar. Доченька, тебе не холодно, дидию? А, она... Аленушка? Аленушка, ты откуда? Дидизма? Ага. Ой, ты не знаешь, что ты? Аленушка, ты дымку? Дыбтылю, ютсу. Айоз бабама, да? Айоз бабама. Аленушка, вообще. Ой, ли кьюба. Испоп, кетос. Айоз, ты нарсит хамин, мам. Битты джой кетат хамин. Хоп, кенгисы. Буну мам накып каре. Мунда хакып. Канака. Маш колу мунда хакып каре. Juda zo'r yordam berdingiz. Kishiga qarab bosh qahramonni shuni topsanglar bo'ladi. Ivan Vasilyevich o'z kasbini o'zgartiradi. Yo'q, bunaqasiga qarang deganim, smaylik bundoq turibdi-yu. Gentleman of the Age. To'g'ri topdilar. Omadli gentlemanlar. Omadli gentlemanlar. Ha, shuni aytmoqchi edim. Uchubir. Uchubir. Yapıyor, kengisi. Ha, Ivan Vasilyevich меняет профессию. To'rubir. Yapıyor, ana shunaqa kinoydi, kengisi. Нема оди. Ипполитин, Ипполита, да, вот. Шықтаги шықма? Бойы тудилы, оз, ирония судьбы, да, бойы тудилы, бойы. Ирония судьбы, вот, вот. Нема алакасы бар. Я уже туры, это ваше узбечасы жена. Шықтаги, ма узбеча көргенім. Ау, башка, ё, күште кенгіл болин узбечасы. Күште кенгіл болин мы бұл? Ха, ұшан айтуа туды. Охыргесі. Зумрат вақым бар? Охыргесі, ёк. Қарбаба, ечкі қаны ұнды. Фоллоу. А? Фоллоу. Фоллоу? Анақа, ой, ол. Фоллоу. Фоллоу. Фоллоу мейді бәді, зі аккаунтыңыз көрсі шеттен реклама. Фоллоу. Холодное сердце. Тұқарсы шаламыз. Өзгер бәді. Шында гиламге 100 білен ятса, 100 үшіп қалады. Ано, сіз... Сырап көрші керілі. Анақа, тезі үшіп қалды, ой, анақаны. Стаканны. Қарсы чалдығы? Yapıyor. Yaxşı oynadılar. İşte o şahtat birligi. Oscar aldık biz. Ay, bloggerle bilan Oscar'larni qilmang. Yo, Oscar aldık biz. Altın top aldım degan de bo'lsa. Yaqinda jahon chempionatiga chiqamiz.
Vayn shunoslik bo'yicha-mi? Sayohatlarga keladigan bo'lsangiz, sayohatlardan nima gap? Mana pul tashlash jo'natdikmi mana? Birinchi marta boray bo'pti, bor keldi. Mana meni yo'q buni jo'natamiz. Mani ketganim ko'tarish olmadi. Ketganimdan chang yog'di. Chang yog'di. Ketganimdan 2 soatga Instagram ishlamadi. Osha payt biz Negina bilan ham etdik, muborak, kema o'tirishdi. Jahlimiz chiqib o'ldi. Jahlimiz chiqib ketdi. Chimadonlarni yig'ib pasportlar bilan shu eshini oldi turgan. Video oldinglarmi o'sha kun? Sayohatni faqat o'zingiz amalga oshirdingiz. Siz uchun endi xursandchilik, endi bular uchun endi. Mana afsus, keyin yo'q, birga ketamiz yaqinda. Qayerga? Bu sir. Biz bilmaymiz, qayerga ketish kerak. Instagram sahifamizda bilib olasizlar. Nasib qilsin. Shu ishni sizga ham yaxshi yo'ladan taqdim. Amin. Ato qilib olgan bo'lsa-chi? Kimga? Sizgami? Yo'q, endi hammaga-da. Yo'q, bular maktabda o'quvchilar. Hammasi yoshlar. Yana qarib. Sog' qarib qolding bu bora. Sizga sovg'a berish kerak. Bering. Bering. Qo'ydilar, ertalab qo'llari og'rib ketdi. To'y halvalardan sizlarga so'raylar. Yo'q, bemalol, bemalol. Sushi simon halvalar. Oo, qanday ekan? Hop, bunisi korporatsiya podushkadan, korporatsiya podushkadan sizlarga ochib ko'rsangiz bo'ladi. Oo, yostiqcha. O'sha Bunisi yostiqchasi. O'zi chizilgan. Bunisi xolvasi deb to'yda tanishtiradi-yu. Hali bu xolva deydi-yu. Hali bu xolva mana. MG Handmade dan. MG Handmade ga tashakkurnoma bildiramiz. O, nima bu? Sog' mamlakatlarga ketsanglar sayohatga. Qaq ras samolyotga, akrashlarga kerak. Bunisi. Xos ketamiz turgan odamlar. Siz zo'r ekansiz lekin. Sizlarni ko'rsatib o'ylar zo'r ekan. Bu nima boshqa yoqda? Sog'ini qaytarib olishadimi? Tushunmayapman. Boshqani qaytarib berishar ekanmi? Voy, biz olib ketamiz. Bo'lganda kim bo'lgan bir marta? Ko'rganda? Ha, nima bo'lgan? Ko'rsin olmayapman. Ha, bo'ldi, tushunib oldim. Nima bo'lgan? Berib turib. Qayta sog'a berishgan ekan, qaytarib oldim. Endi ko'mir uyumga olib ketmayman. Ko'mir? Ko'mir berishgan. Ko'mir koniga borganimizda. Nima yomagansan, sotardik. Ko'mir koni nima buyursiz? Ishlagan bormi? Ha, bir ko'rsatuvdi. Aytdim-sizga 2 soat ishlamadi internetda. Shartdagami? Keyin yig'ishtirasiz, olib ketasiz. Qo'yib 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 ketmas, chiqib qaytarib olasiz. Kamerani o'chirmay turamiz deb o'tgandi. Kamerani o'chirmanglar. Mashinaga chiqib otganimizcha biz bilan yurasizlar. Bu mangami? Yo'q. Hozir sheri bor muborak. Kutib oling, Muborak Abdullayeva. Qani kirmayapti-ku Muborak Abdullayeva. To'g'risini aytsam, 2020-yili juda hammaga butun 2021. Yo'q, gapim o'xshashi yo'q. Orqadan bo'lib kelyapti-ku. Men hayron turib gapiraman. 92 yildan boshlaydi. Yo'q, mana aytmoqchi bo'lgan gapim 2020 yil hammaga og'ir keldi, butun dunyoga og'ir keldi karantin sababli. 2021 yil shunaqangi fayzli yil bo'ldi. Aynan biz uchun, menimcha hamma yurtdoshlar uchun yaxshi yil bo'ldi, chunki 20 bilan 21 solishtirganda 21-yilda ancha-muncha ishlarga ulgurdik. Bizga bu yil juda ham omadli keldi deb baralla aytishimiz mumkin. Hammaga 2020 yil ham xuddi shunaqa omad Kechirasizlar. 2022 yili hammaga omadli, daromadli va albatta har doim yaqiningizlar oldingizda bo'lishini tilab qolaman. Afandini qizlari nomidan tabriklab qolamiz. O'zingizga nima tilasanglar? Shuni bizga ham tilanglar. Bizga ham tilanglar. Biz ham sizlarga xuddi shu tilaklarga qo'shilib qolamiz. Biz qo'limizdan kelgancha muxlislarni xursand qilib turaylik. Muxlislar bo'lsa bizlarni qo'llab-quvvatlab turishsin. Kim yozadi sizga? Yo'q. Yozmayapti. Men ham barcha aytilgan so'zlarga qo'shilaman. Qarsaklar. Bo'ldimi? Keyingi yil o'sha boy aytganimizdek followerlaringiz soni 1 milliontadan oshib YouTube'da o'sha bilasizlar knopka tugunchasi bo'ladi-yu. Kuzatuvchilar soni 100 mingtadan oshgandan keyin yaqinlashib qoldi-yu. 40 mingta bo'ldi. 60 mingtadan keyin nasib qilsa yaqin 1-2 oy ichida olsanglar, albatta kelsanglar mana shu yerda qo'yib qo'yib shu tugmachalarni mukofotlar bilan tabriklash nasib etsam, bayram muborak bo'lsin hammaga. Happy time'da yana ko'rishamiz. Happy time. Buni rostdan olib ketasizlar. Olib ketamiz. Menga berib qo'yganingizni qarang. Faqat pozitiv. Xohlasangiz negativ ham ketaveradi. So'ksangiz ham tit bilan yopib yuboramiz. Tit bilan yopib yuborasiz ham bo'ldi. Bemalol. Ko'p tit ishlatilamiz deyman. Ishi cho'q haqida gaplashamiz-ku. Hamma kelsa. Olib olam. Ket. Mana kalta kiymayman lekin. Chiroyli eshitilar ekan. Bu so'zlarni MyFive telekanalida aytayotganimdan xafa bo'lmanglar.
televideniyada aytadi-da, shanba kuni 22:00 da bizni tomosha qiling va qasoskorlar filmini ko'rasiz. Internetda aytadi. O'sha gapni aytadi. Kutib o'tirasanmi? Kutib o'tirasanmi? Mana internet ko'r, hozir ko'r. Nima bo'lar ekan deysiz? Ko'rging kelyaptimi? Mana oxiriga o'tkazib qo'y. Qiziq bo'lmayaptimi? O'tkazib ko'r. 10 minutda ko'rib qo'yish mumkin-da. Bilmiyorum, bu joy qo'yiladimi yo'qmi? Yo'q. Eng yomon ko'rgan narsam serial. 400 seriya, 500 seriya bor-da.